Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Xudo xohlasa, mana keyingi zakazlarimizni ham olib kelib o'rnatdik. Bu yerga ichkariga 2 dona eshik, 2 dona deraza qo'yib berdik. Akalarimiz bizni oldin ko'rmagan, netmagan, tanimagan. Xudo xohlasa, mana shu YouTube orqali telefon qildi, вызов qildi. Telefon orqali Xudo xohlasa kelib eshik romlarni chiroyli qilib qilib berdik. Tashqarilarni o'zi oldin akfa qilib olgan ekan. Mana ustunlari qolib ketgan ekan. Bizda ham Xudo xohlasa akfalar bor. Hozir aytdim, ustunlarni qo'yib bermadimi desa, yo'q, ustunlar akfachiga kirmaydigan qo'ygani dedi. Bizda Xudo xohlasa ichiga kiradi. O'zimiz ustunlar ichida qilib o'rib beramiz. Birodar ishini yomonlashmasu, bu yerda ustalar ana shu bizni ishimiz emas, ustun o'rash debdi. Xudo xohlasa inshaalloh biz ponni qulf, kalit, замок hamma yoq qilib o'rnatib beramiz. Ustunlar bizni ichimizga kiradi, biz ustunlarni o'rib beramiz tashqi ko'rinishini. Hozir ham Xudo xohlasa bularni o'lchab oldik. Ustunlarini Xudo xohlasa o'rib beradigan bo'ldik. Inshaalloh mana bu yoqlariga ham eski eshik romlarni ham chiqarib akfa qilib berasiz dedi. Xudo xohlasa akfasini o'lchab ketyapmiz, bularni ham qilib beramiz. Ichkariga MDF eshiklarni o'rnatdik. Mana bismillahirrohmanirrohim. Bizda ham mana shu akfa, MDF, yog'och hammasi bor. Bemalol murojaat qila olasizlar, telefon qilsanglar, inshaalloh Xudo xohlasa ishlar chiroyli qilib bitirib beramiz. Bu yerga 2 dona eshik, 2 dona deraza qilib berdik. Klientimiz rangiga qarab, klientimiz shuni xohladi. Ishlarimiz o'ta go'zal, chiroyli, mustahkam, Xudo xohlasa garantiya beramiz. 5 yil kafolati bor, горячий press bor. Xudo xohlasa bizni tajribali ustamiz, 25 yildan beri inshaalloh shu sohadamiz. Hali 1 yil, 2 yil, 3 yil, 4 yil bo'lgani yo'q. Eshiklarga kafolat, garantiya beramiz, горячий press, apparat hamma yoq o'zimizda inshaalloh mustahkam. Oynalar germetikda germetiklangan. Laki ham матовый lak chachib berganmiz. Xohlaganlarga глянцевый, xohlaganlarga матовый. Kimga qanaqa xizmat bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Puliga keladigan bo'lsa, ko'pchilik pulini so'rayapti. Eshigimiz 2 kvadrat. 2 kvadrat kelsa, kvadrati 800 ming so'mdan, bitta eshik 1 million 600 ming so'm bo'ladi. Razmerga qarab puli katta kichik bo'lib, razmerga qarab puli chiqaradi. Telegramimiz bor. Telegramdan yozsa, Xudo xohlasa, kimga qanaqa xizmat bo'lsa, bemalol rasmlari bor, tashlab beramiz, ko'rib tanlab qilishaveradi. Vodiy bo'ylab olib borib o'rnatish bor, O'zbekiston bo'ylab доставка bor. O'rnatish deganda mana shu olib kelib, qulf, kalit hamma yoqda shunday topshiramiz. Uchtadan oshir bo'ladi. Замок larimiz zo'r. Mana eshiklarni ko'ryapsizlar, yopilishlar ham juda mustahkam, yengil, yumshoq yopiladi. Mana rezinkalarigacha bor. Ichlarini mana polni penalab qilib berdik. Kimga qanaqa xizmat bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Oldindan hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videomizda yangi bo'lganlar bitta подписка qilib qo'ysanglar, yangi qo'ygan videolarimiz borib turadi inshaalloh. Kimga qanaqa xizmat bo'lsa, xizmatdamiz. Bu yerda manziliga keladigan manzili Shahrixon. Shahrixonni qayeri aka? Oqto'lli mahalla. Shahrixonda Oqto'lli mahallasiga mana inshaalloh olib kelib o'rnatdik. Oldindan hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.